Yana bu агентство dan kelgan ekanlar. Kimni murojaati bo'yicha geldingiz? Ko'p ixtiyorni murojaati bo'yicha. Ha, shu murojaati bo'yicha bo'lsa, bu kim bu? Yana murojaatchi. Bu kim bu? Nima uchun meni bunday dedilar? Yana shu добить etib Man turibdilar. Boytakov davlatyapman, Nozizasiz. Qani novu Men shu uyda yashayman. Kim ekanini o'zim. Yo'q, bu men o'zidan Boburjon Mo'minboy o'g'liman, Matakubov ixtiyorni Yo'q, ukasiman. size bir inov beruvim kerakmi dal? Gaplashib turganim yo'q, mendan. Yo'q, men sana bu aralashadi. Давай ikimiz bundatik, novu inov. Ikkimiz so'zlashdik. Ining ben kim bilmayman. Shuni o'tiribdilar. Ha, advokat bo'lsa bo'ldi yani. Aha. Chizmalaringiz neden sonra? Chizma yo'q. Только bundan sonra. Hava. Avvalgi egasiniki bor, chizmalari. Ha, sizda только 4 sotik. Hava, 4 sotikniki bor. Агентство dan bu anda 2018 yildan beri агентство masalan har oyda inov beruv kerak, to'g'rimi? Borib bir o'rganib shuni данный larini aytuv kerak. Men urushmoq kelganim yo'q, просто bular nervime degandan keyin aytyaptirmanda. Bu агентство bo'lganda avvaldan aniqlanma birdan bunchalik inonga tushib o'tiribsizlarda. Shunda biz ham aniqlab turibmiz. Aha. Sizga o'xshagan 150-200 obyekt bor. Ha. Bor, o'zi rayonda 2-3 mutaxassis bor. Borib aniqlayapti. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Agar bunday murojaat bo'lsa, обязательно yana qaytadan uyranib ketadi. Enang bu yandan solib qo'yibdi. 380 ga to'g'ri keladimi shu? Endi bizlar uni bilmaymiz, dokumenti bor yo'g'ini ko'rib Ha, beramiz. bo'ldi. Ko'rib beramiz. Men ko'r ariza bilan murojaat etsam desizlar-ku. Bo'ldi, yaxshi. Endi nima qilishim kerak shuning uchun? Enang men dokumentim. Hozir Men sotib olganman, hali men qurilish ishlaganim yo'q. Sotib olganimda ta birinchi etaji turibdi shunday. Bo'lg'ani. Foydalanuvchisiz qo'y, ha? Foydalanuvchi men tadbirkorman. Men dedim, bu yerni bir 10-15 odamni ish bilan ta'minlash uchun shu yerni oldik. Aha. Ish bilan ta'minlash maqsadida shu ishlarni ishlayapmiz. Tushuntirish xati yozib bera olasizmi? Ay, Tushuntirish xatga yozib bera olasizmi? Nima deb yozib berib Shu men shunday shunday oldim. Foydalanuvchisi menman. Hali men ish etganim yo'q-ku, endi boshlayapman. Ishlang ishlamang foydalanuvchisizmi? Egasi Havo, sizmi havo, axir? havo. Shuni so'radim. Bo'ladi, yaxshi.